Toshkent viloyati aholisining ichimlik suviga bo'lgan talabini qondirish maqsadida obod mahalla, obod qishloq dasturlari asosida Turkiya davlati bilan hamkorlikda tumanlarda quvurlar yotqizilib, obi hayot mahallalarga yetkazilmoqda. Zangiota tumanidagi Saxovat mahalla fuqarolar yig'ini fuqarolarining necha yillik orzulari ushaladigan bo'ldi. Negaki yaqin orada ularning uylariga toza ichimlik suvi kirib boradi. Reja bo'yicha 14 kilometrdan ziyod masofaning 1400 metriga transheya qazilgan. Shundan 1200 metrga 160 mm qalinlikdagi quvur yotqizildi. Mazkur ishlar amalga oshirilishi natijasida 2000 nafardan ortiq aholini suv bilan ta'minlash ko'zda tutilgan. Bu ishlarni biz bir hafta oldin boshladik. Bugun kungacha ishlarimiz hozir jadallashib yaxshi. Hozirgi kunda 12 nafar ishchilarimiz hamda 2 ta texnikamiz ishlab turibdi. Ko'rganingizdek mana turpa olib kelib, ko'mish ishlarini ham olib boryapmiz. Butun O'zbekistonda o'ngilikda biz O'zbekistonning Qashqadaryo, Samarqand va Toshkent viloyatlarida suv ta'minoti korxonalarini modernizatsiyalashga qaratilgan loyihalarni boshladik. Kelajakda respublikaning boshqa viloyatlarida ham ish boshlaymiz. Bizning asosiy maqsadimiz bu albatta xizmat ko'rsatish va suv sifatini xalqaro standartlar darajasiga yetkazishda ko'maklashish. Chunki ichimlik suvini yetkazishdagi xizmat bu eng muhim loyihadir. Shuningdek, Chinoz tuman Navruz mahallasi istiqomat qiluvchi aholi ham 25 yildan beri ichimlik suvi ta'minotidan qiynalib kelayotgandi. Endilikda mazkur aholi yashash joylariga ham suv keltiriladigan bo'ldi. Hozirda quvurlar yotqizilib, dastlabki ishlar boshlangan. Hozirgi kunda mahallada 350 ta xonadon bo'lib, bitta bog'cha, bitta maktab joylashgan. Jami aholi soni 2700 ta bo'lib, xudo xolasa mana ichimlik suv endi kirib kelsa 100% aholini suv bilan qamrab olamiz. Shuni alohida ta'kidlab o'tish lozimki, mazkur ishlar bajarilganidan so'ng aholini uzoq yillardan beri qiynab kelayotgan tashvishlardan biri ariydigan bo'ldi.